Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Bugungi videoyimiz o'sha mitti maxluq klapa haqida bo'ladi. Xo'sh, klapa qanday sharoitda yaxshi ko'payadi va tez ko'payadi? Qanday sharoitda esa ko'payishi juda qiyin bo'ladi? Va u qanaqa ovqatlanish rejimi, ovqatlanish tarzi qanday? Albatta, uning sevib iste'mol qiladigan ovqati odamning qoni, albatta. Odamning qoni bilan oziqlanadi va mazasi ko'payadi. Bugungi videomiz shu haqda bo'ladi. Undan oldin esa videoga bitta dona like bosib qo'yishni unutmang. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Va biz videoni boshladik. Klopa o'zbekchasiga qandal bo'ladi. Video davomida qandal so'zini ishlatganimda noto'g'ri tushunmaysiz degan umiddaman va qandal so'zini ishlatganimda, demak, klopani aytayotgan bo'laman. Qani unda biz boshladik. Qandallar, ya'ni klopalarning oziqlanishining o'ziga xos xususiyatlari. To'shak qandallariga har 10 kunda bir marta qon ichish yashash uchun yetarli bo'ladi. Urg'ochi hasharotlar bir marta oziqlanganda taxminan 7 mg qon so'raydi. Erkaklar esa biroz kamroq qon suv iste'mol qilishadi. Hasharotning og'iz qurilmasi ikki qismdan tuzilgan. Birinchisi qonni so'rish uchun mo'ljallangan bo'lsa, ikkinchisi og'riqni bartaraf qilishga qaratilgan. Maxsus suyuqlikni ajratishga mo'ljallangan. O'shak qandalasi tanada parazitlik qilayotgan vaqtida maxsus og'riq qoldiruvchi suyuqlik ajratadi. Shu sababli inson vujudida bo'layotgan hasharotning chaqishini deyarli sezmaydi. Lekin hasharotning lichinkasi chaqqanida yetilgani kabi og'riq qoldiruvchi suyuqlik ajratilmaydi va inson lichinkaning ta'sirini his qilishi mumkin. Odatda lichinka tez-tez qon bilan oziqlanadi, lekin kichik qismlarni zararlaydi. Ba'zi ovqatlanish jarayoni faqat 5 daqiqada davom etadi, ammo keyingi kun parazit yana takrorlanadi. To'shak qandalasi terining nozik bo'lgan joylaridan chaqadi, chunki qon tomirlar teri yuzasiga yaqin joylashgan bo'ladi. Har bir muvaffaqiyatli luqmadan hasharot 1,5 mg gacha qon so'rib olishi mumkin. Bu katta hasharotlarni to'ydirish uchun yetarli emas. Shuning uchun ham ular bir marta to'yib oziqlanishi davomida 5-7 ta joyni chaqishi mumkin. Klopa uchun noqulay sharoitlar qanday? To'shak qandalasi, ya'ni klopa bilan kurashish juda qiyin, chunki ularni qirishga qaratilgan kimyoviy moddalarga chidamli, berkinish qobiliyatiga ham ega, tez ko'payish xususiyatiga ham ega. Ular toqat qilmaydigan noqulay sharoit bu haroratning o'zgarishi va oziq-ovqat yetishmasligidir. Bu sharoitlar qandallarning, ya'ni klopalarni o'ldirmasa ham, haroratning pasayishi bilan lichinkalarining rivojlanish jarayoni sekinlashadi. Yetilgan hasharotlarda esa faoliyati keskin kamayadi. To'shak qandalasi uchun oziq-ovqat nafaqat energiya manbai, balki tuxum qo'yish lichinkalarining shakllanishi uchun ham xizmat qiladi. Ovqatlanish jarayoni bo'lmasa-da, barcha jarayonlarni o'z-o'zidan sekinlashadi. Ovqatlanish rejimi, ya'ni siz uyda bo'lmasangiz yoki dorilarni sepib dezinfeksiya qilganingizda o'z-o'zidan ko'payish rejimi sekinlashadi. Ular qayerda ko'proq bo'lishadi? To'shak qandallari klopalar yashashi uchun eng qulay muhit bu issiq, qorong'ulik va ozuqaning bo'lishidir. Bu kabi sharoit odam uyquda bo'lgan xonada bo'lishi mumkin. Hasharotning xonadondagi eng sevimli joyi yotoqxonadir. Ular ko'pincha uydagi to'shaklarga, divanlarga va ularning oralariga berkinishadi. Shuningdek, ularni mebellardan boshqa maishiy buyumlar orasida ham, kitob javonlarida ham topish mumkin. Videoyimiz uzun bo'lib ketgani uchun shu yerda to'xtatamiz va keyingi videolarimizda
Klopa çakışı akıbetleri, klopanı yukarı üsulları hakkında keyingi videoda to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Videoga albatta like bos, meni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Ko'rishguncha omon bo'ling, sog' bo'ling.